Bismillahirrohmanirrohim. Vajiya yavja fe'lidan ismi zamon va ismi makon mavjan keladi. Otning oyog'i qavaradigan o'rin payt. Tushlanishi mavjan, mavja ya'ni mavajin. Ismi olat mi jaun. Otning oyog'ini qavartiradigan qurol, asbob uskuna ma'nosida. Aslida miu ja yun bo'lgan vav yoga aylantirilgan, alifi zoidadan keyin ga yo hamzaga aylantirilgan. Tushlanishi mi ja un, mi ja a ni. Mawa jiyu deylik. Bundan farq qilib turadi. O'zi asli mavajin qolsa ham, ikkalasi bir xil bo'lsa ham to'g'ri bo'ladi. Ismi tafzil avja. Otning oyog'i qavaruvchiroq. Tuslanishi avja, avja ya'ni avjauna. Vujya, vujya ya'ni vujyayatun. Fe'l mushtaqotlari nihoyasiga yetdi va 4-bobimiz ham tugadi.